Salom bolalar, bu 41 qism. Bugün bize bayağı çocuklar oldu 2 tane video koymayapmiz. Sizlar koymadinglar. Video olmapmiz. Darrov yo'qdim. Ay! Undan ko'rasin. Qaytishdi uylar. Qaytishdi. Pichoq oling. Ay, Qaytishda qaytamiz. shu joyni topib qaytamizda. Qachon kiramiz? Yo'q. Laptop pichoq oling. Bizga 6 qizil sariq tilla kerak. Oltin kerak. Nima qilamiz endi? Sen oltin bo'lsak bizga Hech kimi bir narsa berib qoladi. Oltin bormi? boshqa narsa pishiribman. Buni pishirmabman unaqa oq narsani. Oltinni sariq kerak. Bizlarga oltin sariq kerak-da. Qanday qilish bilamanmi? Ayting. Birinchidan nima qilish kerak? Yo'qmi? Unaqa pishirayotgan narsamdan unaqa boyaga yasash kerak, bilmayman. Qo'limdagi nima edi mana? Nimaga yoqding? O'chir. Un bilan o'chiraman, ko'l bilan o'chir. Yo'q, kirmayman. Kirka yasayman, kirka. Kirka yasash kerak. Kirka. Voy, kirganmi? Kirma. Zombini nimaga kiritgan? Men kiritganmi? Pichoq bilan Bitta pichoq bilan urdim, o'lib ketdi. Mana pichoq bilan kovlab o'yap. Mouse vardı. Hadi olsun. Sen de kısap. Zombini ko'lida oltin bor ekan. Qanaqa? Oltin debman. Daraxt. O'zi ochilar eshik. Mazada maqt. Mana o'zi ochilibdi. Nima qilamiz? Rivaga chiqib ketaveramiz. Kep chiqamiz. 2 kishi bitta jumlayab qo'ysam, yo'q kirmayman. 2 ta bo'lsa ham bo'ladi. Lekin sizga bir gap aytsam, boshqa joyda qo'ylaveramiz. Qoch! Kamgina narsa olib ketamiz. Ko'p narsalar qo'yib ketamiz. O'zimiz oltin qo'yib maqmoqchi edik. Boya qilmoqchi edik. Ibi? Sariq. Ko'kini olibman. Ko'kini olishim kerak aytgancha. Ko'kini nima qilasan? Ko'kidan boyagi narsani yasab, kesag'ini kovlash kerak. Yo'q, menda bitta oltin bor ekan. Olib qo'ydingmi? Olib qo'ymoqchim kerakda. Hamma narsalarimni qo'ydim. Bitta kamon bor. Olishim kerakda. Bitta kamon bor. Oltin Bitta tomoni. Ana hayot ketamiz endi. To'xtayit. Ketma ekan, yasab mandila qilish kerak. Bolalar 41-qismdan boshlab.